Maktablarda o'quv yili yakuniga yetib, yozgi ta'til boshlandi. Shu munosabat bilan tashkil etilgan tadbirlar bugungi kun mohiyatiga mos mazmunda o'tdi. Eng muhimi, yakuniga yetgan o'quv yilidan o'quvchilar va pedagoglar, ota-onalar va keng jamoatchilik mamnun. Chunki 9 yil mobaynida bir sinfda o'qib, shaxs va jamoa bo'lib shakllangan bolalar endilikda o'zlari o'rgangan muhitda o'qishni davom ettirishyapti. Bu zabatir yoshlarning ruhiyatiga, davomatiga, natijada ta'lim tarbiyasiga ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda. Mamlakatimiz prezidenti Shavkat Mirziyoyev o'tgan yilning 15-iyunida poytaxtimizning Uchtepa tumanidagi 78-chi umumta'lim maktabi faoliyati bilan tanishish chog'ida xuddi shu masalalar bo'yicha o'z fikrlarini bildirar ekan, ta'lim jarayonining uzluksizligini ta'minlash, o'quv dasturlarini takomillashtirish zarurligiga ham e'tiborni qaratgan edi. Xabaringiz bor, o'tgan yil iyun oyida 9-chi sinfdan keyingi ta'lim to'g'risida keng jamoatchilikning fikri o'rganildi. Bitiruvchilar va ota-onalar o'rtasida so'rovlar o'tkazildi. Uning yakunlariga ko'ra, umumta'lim maktablarining 467 ming nafar 9-chi sinf bitiruvchisining ko'pchiligi o'qishni davom ettirish niyatida ekanligi aniq bo'lgan. Shu asosda yurtimizdagi umumta'lim maktablarida, umumta'lim muassasalarida 11 yillik umumiy o'rta ta'lim tizimini joriy etishga kirishildi. Oradan 1 yil vaqt o'tdi hisob. Bu vaqt mobaynida umumta'lim maktablarida nimalar o'zgardi? Qanday masalalarni yanada takomillashtirish, qanday muammolarni hal etish, qanday rejalar ustida ishlash zarur bo'ladi. Ayni paytda ta'lim tizimida 14828 ta muassasa mavjud. Shundan 9680 tasi umumta'lim maktabi, 4916 tasi maktabgacha ta'lim muassasasi, 211 ta barkama avlod bolalar markazi, 21 ta pedagogika va malaka oshirish institutlari bo'lib, 5 million o'quvchiga 400 mingdan ortiq pedagog ta'lim tarbiya berib keladi. Uchtepa tumanidagi 78-chi maktab ana shunday o'quv dargohlaridan biri. Uning binosi yarim asr avval qurilgan, qayta ta'mirlash, moddiy texnik bazasini mustahkamlashga muhtoj edi. Mamlakatimiz prezidentining tashrifidan keyin maktabning me'moriy qiyofasida ham, o'quv faoliyatining mazmun mohiyatida ham katta o'zgarishlar yuz berdi. Chunki qisqa fursatda o'quv dargohi rejaga binoan tubdan ta'mirlandi. 11 yillik ta'limga o'tildi. O'tgan yili bitiruvchilar va ota-onalar o'rtasida o'tkazilgan so'rov natijalariga ko'ra, 9-sinf o'quvchilarining ko'pchiligi o'z maktablarida o'qishni davom ettirish istagini bildirishdi. Maktabimizda 3ta 10-chi sinf tashkil qilindi. Bittasi rus va qolgan 2tasi o'zbek sinflar. Mana 10 sinf, 11 sinf ochganimizga ota-onalarimiz ham juda ham xursand. Kollejda biroz qiyinchilik tug'dirgan, ba'zilari transportda borishga to'g'ri kelgan. Mana maktab yaqin, hammasi o'sha mavzimizdagi o'quvchilar. Keyin kelinmagan o'quvchilar albatta o'qituvchilar nazoratida har doim. Kelinmadimi, o'qituvchilar birdan ota-onasiga telefon qilib, kelish kelmaganligi sababligi aniqlanib, ota-onalarga yetkazilyapti. O'shaning uchun ham ota-onalarimiz bizdan xotirjam. Ma'lumki, 10-11 sinf o'quvchilarining ta'lim olishi bilan birga ularga kasb-hunar o'rgatish, yoshlarning qiziqish va qobiliyatini nazarda tutgan holda kelajakda ularning ta'limni davom ettirishi yoki egallagan kasbi bo'yicha mehnat faoliyati bilan shug'ullanishlari uchun sharoit yaratishga alohida e'tibor qaratilyapti. Vazirlar Mahkamasining 2017 yil 24 oktyabrdagi umumiy o'rta ta'lim muassasalarining 10-11 sinflari o'quvchilariga kasbiy ta'lim berishga ixtisoslashgan o'quv ishlab chiqarish majmualarini tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarorida bu boradagi ishlarning asosiy vazifalari belgilab berilgan edi. Mazkur hujjat asosida 78-chi maktabning 10 sinf o'quvchilari ham maktabda 5 kun o'qib, 6-chi kunni Uchtepa milliy hunarmandchilik kasb-hunar kollejida tashkil etilgan o'quv kasb-hunar majmuasida o'tkazishadi. Bu yerda ular zargarlik, tikuvchilik, hisobchilik va oshpazlik yo'nalishlari bo'yicha kasbiy ko'nikma hosil qilishyapti. Mana hozir biz kumushdan uzuk yasash jarayonidamiz. Mana hozir deyarli tayyor uzugimiz. Hozir faqat egolish jarayoni qoldi. Kasb o'rganish albatta ilmli hunari bo'lgan odam hech qachon kam bo'lmaydi va shu yo'nalishda zargarlik ham juda ham bizni qiziqib bu narsaga topshirdik. Yozgi ta'tilda o'zimni bo'sh vaqtim shu zargarlikka ham bag'ishlamoqchiman va kelasi yilga mavsum, ya'ni o'qish yilida undan ham ko'proq malaka bilan o'qishga qadam bosmoqchiman. O'sha shu yo'nalishda zargarlik yo'nalishida. Biz bir yil davomida ko'p narsalar o'rgandik. Boshdan boshlaydigan bo'lsa, mana koftalarni adikli, yoqali tikishni o'rgandik. Mana yengil tikishni o'rgandik koftalarga. Mana yaqinda podiumimiz bo'lib o'tdi. Biz o'zimiz tikkan kiyimlarni olib chiqdik. Ham darslarni ayiblamamiz, ham hunar o'rganganmiz. 50 ta yo'nalishdagi o'sha hunarlardan mana shu 4 ta yo'nalishini o'quvchilarning xohishiga qarab tanlab olingan. 79 nafar o'quvchilarimizdan 21 nafari buxgalteriya yo'nalishida, 7 nafari tikuvchilik yo'nalishida, 16 nafari zargarlik, 35 nafarlari oshpazlik yo'nalishida hozir kunda tahsil olishdi. O'quvchilar ham amaliy ham nazariy ta'lim olishdi.
Qayd etish joiz, ushbu kollejda tashkil etilgan o'quv ishlab chiqarish majmuasiga tumanning 11 maktabidan 681 nafar o'quvchiga kasbiy saboq beriladi. Respublika bo'yicha 484 ta maktab va 1046 ta kasb-hunar kollejida ana shunday majmualar tashkil etilib, ularda 50 dan ziyod kasb o'rgatilishi yo'lga qo'yilgan. 2017 yil 8-avgustda davlatimiz rahbarining harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalar asosida Xalq ta'limi vazirligi faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi qarori qabul qilindi. 2018 yil 25-yanvardagi umumiy o'rta maxsus va kasb-hunar ta'limi tizimini tubdan takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoniga muvofiq 2018-2019 o'quv yilidan boshlab majburiy umumiy o'rta ta'lim uzluksiz 11 yillik ta'lim negizida amalga oshirilishi belgilab qo'yildi. Mazkur hujjatlar asosida tizimda 2017-2018 o'quv yilida 12 ta umumta'lim fani bo'yicha o'quv rejalari qaytadan ishlab chiqildi. 10-sinf o'quvchilari uchun 7 ta tilda 18 nomda darsliklar yaratilib, 9 milliondan ortiqroq nusxada chop etildi va joylarga yetkazildi. Umuman olganda o'quv yili davomida 11-sinf o'quvchilari uchun 20 nomdagi 9.7 million nusxadagi darsliklarni chop etish ishlari boshlab yuborildi. 294 ming nafar o'quvchi 10-sinfni tugallab, 11-sinfga o'tdi. Oliy ta'lim muassasalarini bitirgan 9.5 mingdan ortiq yosh mutaxassislar hamda akademik litsey va kasb-hunar kollejlarida faoliyat yuritgan 12 mingdan ortiq o'qituvchilarni jalb etish orqali ham biz pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qopladik. Prezidentimizning hududlarga tashriflar davomida bergan topshiriqlari jarayonida qator ixtisoslashgan maktablar faoliyati yo'lga qo'yildi. Xususan Nukus shahrida Ibrohim Yusuf nomida, Qarshi shahrida Abdulloh Ripov, Andijonda Muhammad Yusuf, Jizzax shahrida Hamidonimjon va Zulfiya nomidagi ixtisoslashgan maktablar faoliyati yo'lga qo'yildi. Bu jarayonlar kelgusi o'quv yilida ham davom ettiriladi. Marg'ilon shahrida Erkin Vohidov nomidagi ixtisoslashgan maktab faoliyati yuritiladi. Shuningdek, Mirzo Ulug'bek nomida fizika va astronomiya fanlariga ixtisoslashgan maktab internati faoliyati ham kelgusi yilda yo'lga qo'yiladi. Bola tarbiyasida oila institutining rolini oshirish, ota-onalarga farzandlari tarbiyasi bilan shug'ullanishlari va muloqot qilishlari uchun keng imkoniyat yaratish maqsadida joriy yilning 1-martidan boshlab respublikadagi barcha umumta'lim maktablarining 1-sinf o'quvchilari haftasiga 5 kunlik o'qish tizimiga o'tkazildi. Yangi o'quv yilidan 2-4 sinflari ham 5 kunlik o'qish tizimiga o'tadi. Maktablarni zamonaviy asosda qayta qurish va ularni bugungi kun talablari asosida jihozlash masalalari ham diqqat markazida turibdi. 2018 yil investitsiya dasturiga muvofiq 335 ta maktabda qurilish, ta'mirlash ishlari olib borildi. 930 ta umumta'lim maktabi mebel, o'quv laboratoriya, asbob-uskunalari, kompyuter texnikalari va sport anjomlari bilan jihozlandi. Tizimni rivojlantirish maqsadida 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ta ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasida belgilangan vazifalardan kelib chiqib, O'zbekiston Respublikasi xalq ta'limini 2029 yilgacha rivojlantirish konsepsiyasi ishlab chiqildi. Mazkur konsepsiyada mamlakat taraqqiyotini harakatga keltiruvchi asosiy omil sifatida har bir o'quvchining sifatli ta'lim olishini ta'minlash ustuvor vazifa sifatida belgilangan. Bu maqsadga erishish yangi o'quv yilining bosh vazifasi hisoblanadi. Oldimizda turgan eng muhim vazifalar haqida to'xtaladigan bo'lsak, yangi tahrirda qabul qilingan davlat ta'lim standartlari asosida kompetensiya yondashuviga asoslangan o'quv dasturlari yaratildiki, aynan mana shu yangi o'quvlar asosida biz 11-sinflarda nashr etiladigan darsliklar va kelgusi yilda yangi nashr darsliklariga shu narsa singdirib boriladi. Bundan tashqari, ota-onalarimizga tanlash ixtiyori bilan birgalikda respublika bo'yicha umumta'lim maktablarida o'quvchi formasi joriy etiladi. Shuningdek, 59 mingdan ortiq tizimda o'rta maxsus ma'lumotli pedagoglarni oliy ma'lumotli qilish maqsadida respublikamizdagi 15 ta oliy ta'lim muassasalarida maxsus sirtqi bo'limlarda ularni o'qitish rejalashtirilgan va bundan tashqari olis va tog'li hududlarda pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qoplash maqsadida 3300 dan ortiq pedagoglarni maqsadli qabul asosida pedagoglarga bo'lgan ehtiyojni qoplash jarayonlari qo'yilgan. Eng muhim vazifalardan biri ta'limda ta'lim berish sifatini xalqaro tajribadan o'rgangan holda biz o'quv dasturlariga, o'quv rejalariga o'zgartirish kiritish loyihalari ishlab chiqilmoqda. Bu narsalar hammasi pervart natijada ta'lim sifatini oshirishga, respublikamizning umumta'lim maktablarida o'quvchilarimiz hech kimdan kam bo'lmagan holda zamonaviy bilimlar egallashga xizmat qiladi va pedagoglarimizni o'zini fanini mukammal o'rgatish orqali o'quvchilarni dars jarayoniga qiziqishlariga alohida e'tibor qaratiladi. Kelajak bugundan boshlanadi. O'quv yili tantanavor tadbirlarsiz, bugungi kun ruhiga mos, qadrdon maktabimiz bag'rida o'qib o'rganish, doimo izlanish, yangilikka, taraqqiyot cho'qqilarini egallashga intilib yashaymiz shiori ostida o'tkazilganligi ham istiqboldagi vazifalar mazmun mohiyatini belgilab turibdi.